o'zbekiston musulmonlari idorasining juma tabrigi hamda diniy masalalarni tarqatish atrofidagi gap so'zlarga munosabati ijtimoiy tarmoqlarda juma tabrigi qur'oni karim oyatlari payg'ambar alayhisalom hadislari yurtimiz ulamolari va imom domlalarining mavizalarini tarqatish go'yoki mumkin emas degan mazmundagi asossiz xabarlar keng tarqatilmoqda shuningdek yurtimizdagi rasmiy diniy sayt va ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumotlarni mutolaa qilish yoki ulashish javobgarlikka sabab bo'lishi haqida ham vahima uyg'otuvchi yolg'on xabarlar keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda ta'kidlash kerakki ijtimoiy tarmoqlarda aholi orasida sarosimaga soluvchi shunday noto'g'ri xabarlar tarqatish amaldagi qonunchilikka muvofiq javobgarlik keltirib chiqaradi ikki ming yigirma birinchi yil beshinchi iyuldagi o'zbekiston respublikasining vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonuniga asosan e'tiqod erkinligi kafolatlangan shunga ko'ra fuqarolar dinga e'tiqod qilish diniy rasm rusumlar va marosimlarni o'tkazish hamda o'z dinining ta'limotlarini o'rganish haq huquqiga egadir shunga binoan mo'min musulmonlar uchun zarur bo'lgan diniy masalalar rasmiy elektron manbalar orqali keng yoritib borilmoqda o'zbekiston musulmonlari idorasining rasmiy veb saytlari masjid madrasalar iqtidorli imom xatiblarning sayt va ijtimoiy tarmoq sahifalarini mutolaa qilish hamda ulardagi ma'lumotlarni yaqinlarga ulashish mumkin jumladan juma cümle tabriklarini ham tarqatishga ruxsat etilgan bularga hech qanday taqib yo'q rasmiy va yetakchi elektron manbalar ro'yxatini ushbu havola orqali taqdim etamiz ta'kidlash joizki islom ma'rifatini tarqatish xalqimizga dinu diyonatni yetkazish va yoshlarni ilmu ma'rifatli qilish ziyolilar xususan din peshvolarining eng muhim vazifasidir shu maqsadda o'zbekiston musulmonlari idorasi va uning tizimidagi imom domlalar tomonidan internet olamida ma'naviy ma'rifiy yo'nalishlarda muntazam targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda ayniqsa o'zbekiston musulmonlari idorasi muslim uz saytida qur'oni karim va tajvid ilm va odobga oid hadislar sharhi turli vaz nasihatlar fatvo markazining fatvo nuqta uz kanalida diniy savol javoblar va muftiy hazratlarining muftiy nuriddin domla kanallarida esa ruhiy tarbiyaga oid suhbatlar muntazam joylashtirib borilmoqda xulosa shuki mo'min musulmonlarimiz mana shunday rasmiy ishonchli ijtimoiy tarmoqlardagi diniy ma'rifiy mazmundagi barcha ma'lumotlarni mutolaa qilishlari hamda yaqinlariga ulashishlari mumkin eslatma shuki buzg'unchi oqimlar g'oyalarni o'ziga jalb etuvchi musiqiy ohang fotosurat yoki ramzlari orqali zimdan tarqatishga urinmoqda shuning uchun ham ekstremistik g'oyalarni har qanday shaklda xoh juma tabrigi bo'lsin xoh boshqacha atribut yoki surat shaklida bo'lsin ularni tarqatish saqlash va foydalanish qonunan taqiqlanadi avvalroq tarqatish taqiqlangan ekstremistik sayt va tarmoqlar ro'yxati e'lon qilingan edi shunday ekan o'zbekiston musulmonlari idorasi fuqarolarni yana bir bor ogoh va hushyor bo'lishga chaqiradi o'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati